Assalomu alaykum. Gipsoblok obunachilari, hormanglar. Betonlarni boshlab qo'ydingizmi? Sizlar uchun mana gipsoblok boshlab qo'ydik. Narxi shu o'zimizni Navbahor qishloqlariga arzon narxda xalq uchun xizmatdamiz. Adreslarimiz Navbahor tumani, Navro'z qishlog'i, Qizilobod mahallasi. Telefon nomerlarini qoldiramiz ekranda, narxini ham qoldiramiz ekranda. Ha, sizga hozir anaqa razmerlarni tushuntirib o'taman. Mana qo'l kesib keting. Bunaqasi 60, bunaqasi 20, past tomoni 30. Ishingiz tez o'nadi ham katta uyga, mana bunday uylarga anaqa qilib o'tirmaysiz, 50 million, 60 million sarflab o'tirmaysiz, yarim bahasi ketadi. Xarajatingiz ham qolgani kissangizga qoladi. Mana bular 3 kun oldin chiqqan, haftada qurib boradi, chiroyli bo'lib. Hafta oldin zakaz bersangiz, tez-tez anaqa qilamiz. Chiqarib tashlaymiz. Ha. Shunga qarab zakaz beraverasiz, qancha kerak chiqarib beramiz. Siz uchun xizmatdamiz. Siz uchun aloqada qolamiz.